Assalomu alaykum. Mavzu yurak ishemik kasalliklari. Yurak ishemik kasalliklari yurak mushaklari faoliyatini kislorod bilan yetarli ta'minlanmaganligi tufayli kelib chiqadigan buzilishlarga aytiladi. Yurak ishemik kasalliklari tasniflangan. Ular: birinchisi to'satdan bo'ladigan o'lim. Bu yurakni birlamchi to'xtab qolishi. Ikkinchisi stenokardiya. Bu bo'ladi stabil va nostabil. Uchinchisi miokardni og'riqsiz ishemiyasi. Keyingisi miokard infarkti. U bo'ladi qo'tishli va qo'tishsiz. 5-inchisi infarktdan keyingi kardiosskleroz. 6-inchisi yurakning ritmini buzilishi. 7-inchisi yurak yetishmovchiligi. Yurak ishemik kasalliklari sabablari bu eng katta sabablardan biri semizlik. Keyingisi noto'g'ri taom yeyish, ya'ni xolesteringa boy bo'lgan. Keyingisi gipodinamiya va gipergligemiya. Stress, chekish va zararli odatlarni kirgizishimiz mumkin bo'ladi. Klinikasi, simptomlari boshida simptomsiz kechadi, hech qanday simptom bo'lmaydi, lekin diagnostika qilganimizda, tekshirilganimizda aniqlanadi. Keyingisi stenokardiya xuruji. Bu tosh ortida bo'ladi, tabletka berganimizda og'riq qoladi va yaxshi bo'ladi. Og'riq tarqalgan bo'ladi chap qo'l va chap bo'yinga. Yurganda va zinadan chiqayotganda xansirash. Keyingisi aritmik formasi. Yurak tez uradi, xansirash paydo bo'ladi. Miokard infarkti. Bu juda ham kuchli chap ko'krak orqasida kuchli og'riq bo'ladi. Bunda oddiy preparatlar bilan og'riqni qoldira olmaymiz. O'shanisi bilan stenokardiyadan farq qiladi infarkt. Yurak ishemik kasalliklarini aniqlaganda bemorlarda biz o'tkazamiz ikkilamchi profilaktik choralar. Bular arterial bosim darajasini ushlab turish, qonda lipidlar miqdorini nazorat qilish, gipergligemiyani nazorat qilish va turmush tarzini o'zgartirish. Xo'p, diagnostika bizga birinchi ekstrenni holatda EKG olishimiz kerak bo'ladi va undan keyin koronangiografiya. Laborator diagnostikada ekstrenni holatda troponin olamiz va KFK, ALT, AST olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, yurak ishemik kasalliklaridan biri miokard infarkt. Buni klinikasi ko'krak sohasida og'riq 30 minutdan ko'p vaqt bo'ladi. Nitroglitserin og'riqni qoldirmaydi, arterial qon bosimi pasayadi, sovuq ter bosishi, beholik, nafas siqishi va umumiy holsizlikni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Infarkt bo'lganda birinchi ekstrenna qilinadigan diagnostika bu EKG hisoblanadi. Bunda biz T tishchani balandligi keskin oshadi. Izoliniyadan baland bo'ladi, ya'ni ST segmentni tegishli uzatmada ko'tarilishi yoki retsiproq pasayishi, qo'l tishchasini paydo bo'lishi, R tishchasini keskin kichrayishi yoki umuman bo'lmasligi, aritmiya va blokadalar paydo bo'lishi. Yurak miokard infarktida, o'tkir miokard infarkti EKG'da biz mushuk o'tirgan holatni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. O'tkir miokard infarktini davolash bo'lishi mumkin shoshilinch holatda. Odam yurib turgan holatda to'satdan yurak og'rishi chap tomonda. Bunday holatda biz birinchisi og'riqni qoldirish uchun nitroglitserin tabletkasini til ostiga beramiz, har 5-10 minutda. Og'riq tugaguncha morfin 1-2 ml vena ichiga. Agarda morfin bo'lmasa, uni o'rniga droperidol va fentanilni ishlatish mumkin bo'ladi. Keyingisi oksigenoterapiya. Bu xansirashni oldin olish uchun, hayot uchun xavfli asoratlarni oldini olish, misol aritmiya, shok, o'pka shishi, unga qilinadigan preparatlar lidokain yoki kardaron bo'lishi mumkin, peshob haydovchi dorilar va qon bosimini ko'taruvchi dorilar berishimiz mumkin bo'ladi. Va miokard infarktga qaratilgan umumiy tadbirlar. Bu reanimatsiyaga yotqizish, bemorni EKG monitor ulash, 1-3 kun yurishga ruxsat bermaslik, parhez tutish, ichakni bo'shanishini ta'minlash, asabni tinchlantiruvchi dorilar. Keyingi chora-tadbirlar toj tomirlar qon o'tishini ta'minlash, ya'ni toj tomirlarda tromb turgan bo'lsa, uni eritishga qaratilgan chora-tadbirlar. Streptokinaza 1,5 million har 30
60 daqiqa davomida tomchilab yuboramiz. Urokinaza 3 million tani tomirga jo'natishimiz mumkin bo'ladi. Fibrinolizin 1.5 million tomchilab yuboriladi. Akteplaza 100 mg tomirga 3 soat davomida yuborish kerak bo'ladi. Qo'shimcha dori vositalar: geparin, kaliy preparatlari, beta-blokatorlar, aspirin, ALF inhibitorlari, statinlar va omakor ishimiz mumkin bo'ladi. Hozirda yurak ishemik kasalliklarida bizda juda ham zamonaviy metod qilinmoqda. Bu kam-invaziv kardiojarrohlik. Bunda biz ham diagnostika qilishimiz mumkin, ham davolashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni biz arteriya orqali koronar arteriyalarga borib, o'sha kontrast jo'natish orqali o'sha koronar arteriyalarda stenoz yoki tromb tiqilib qolishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va o'sha zahotiyoq biz agarda koronar arteriyalarda kontrast rentgenda ko'rganimizda stenoz aniqlaydigan bo'lsak, o'sha zahotiyoq biz stentlash amaliyotini bajarib ketishimiz ham mumkin bo'ladi. Hozirda yangi diagnostika aniqlangan, u intravaskulyar ultratovush diagnostikasi. Bunda kontrast jo'natilmaydi patsientga. Biz tovush orqali tomirlarni ichidagi holatini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni tomir ichida ateroskleroz holatini yoki stenoz holatini bilib, biz tashxis qo'yishimiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.